Assalomu alaykum. Danga loyihasi navbatdagi son. Bugun studiyamizda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vitse-prezidenti, sobiq O'zbekiston milliy terma jamoasi sardori va ayni damda Odil Junior bolalar futbol akademiyasining egasi Odil aka Ahmedov mehmon bo'lyaptilar. Assalomu alaykum, Odil aka, xush kelibsiz. Ya rahmat sizlarga ham chaqirganingizlar uchun. Endi baribir haligi futbolchilik faoliyat bilan futboldan keyin hayotda ozgina vaqt tig'izroq bo'lar ekan, lekin bunaqa joylarga albatta har doim yo'q demaganmiz. Labbay deb javob beramiz. O'ylaymanki, bu suhbat hamma muxlislarga ham yoqadi degan umiddaman. Beeline TV ushbu intervyularni birinchilardan bo'lib eksklyuziv tomosha qilish imkoniyatini sizga taqdim etadi. Undan foydalaning. Nafaqat Dangal, balki boshqa ko'plab loyihalarni birinchilardan bo'lib tomosha qilish imkoniyati sizda bor. Bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Biz esa intervyuni boshlaymiz. Odil aka, futbolchilik faoliyatingizni endi bir sababga ko'ra, ya'ni adizlar Alloh rahmat qilsin, olamdan ketganlardan keyin tugatdingiz, lekin vaholanki o'sha paytda sizda bir nechta xorijdan ham taklif bor edi, Rossiyadan, O'zbekistondan. Nima bo'ldi, shu qadar qattiq qabul qildingiz bu narsani? To'g'risi juda qattiq udar bo'ldi, ayniqsa psixologik tarafdan juda qattiq udar bo'ldi. Endi shu paytgacha haligi isbotlaydigan odamlarimizga isbotladik, oq qorani qanaqa ajratishni bildik, kim senga qayg'uradi, kim sen bilan doim yoningda bo'ladi, bu narsalarni hammasini hisob kitob qilib baribir eng yaxshi insoning ota bilan ona bo'lar ekan. Isbotlaydigan narsangga ham, yaxshi narsalaringga ham, har xil yomon holatga tushib qolganingda ham olib chiqib ketadigan bu ota ona bo'lar ekan. O'shaning uchun otam olamdan o'tganlarida bu narsani men ko'tara olmadim. Futbolni kim uchun o'ynayman degan savolga javob topolmadim. O'shaning uchun futbolni tugatishga qaror qildim. O'zim uchun qiyin qaror qabul qildim. Juda ham og'ir qaror qabul qildim deb o'ylayman. Bu yillarim mix kelib futbolchilik faoliyatimni tugatganimni e'lon qilaman. Juda ham chiroyli tadbir uyushtirdingiz, kitob premyerasi hammasi juda chiroyli bo'ldi-yu, lekin nimagadir o'sha xayrlashuv kunida xayolingiz boshqa joyda edi. Men o'sha yerda edim. To'g'risi oldingizga bor bir savol ham bergim kelmadi. Qanaqadir juda yomon kayfiyatda yurdingiz. Shuni tushuna olmadim, to'g'risi nima bo'ldi o'sha kuni sizga? Endi bilasizmi, misol uchun hayotingizni bag'ishlagan sport turi. O'sha aqlimni tanibmanki, stadionda doimiy ravishda futbol o'ynaganman, shu futbol sohasida, futbol maktablarida. Endi mundoq hisoblasangiz, hayotingizni yarmidan ko'pi futbolga ketgan, deyarli hammasi desa ham bo'ladi. O'sha 6 yoshdan keyin o'sha futbol tugatgunimgacha stadionda bo'lganman. Buni tashlab ketish qanchalik og'irligini tasavvur qila olmaysiz. Chunki qaytib maydonga chiqmaysiz professional futbolchi sifatida. O'sha qaytib o'sha O'zbekiston terma jamoasida o'ynamaysiz. Shu narsalar hammasi xayoldan o'tdi. Xayoldan o'tgani uchun juda qiyin bo'ldi. O'sha kuni ayniqsa endi qaytib men o'sha bu yillarimni mixga ildim degan so'zi juda og'ir so'z bo'ldi men uchun. Dunyodagi eng og'ir so'zlardan biri bo'ldi. Chunki hech qachon bu narsa haqida o'ylamagandim. Doim men o'zi o'ylab yurardim, men 40 gacha o'ynasam kerak deb o'ylardim. Chunki futbolga bo'lgan yondashuv, o'sha jismoniy holatingiz, endi baribir futbolchi nima qilishi kerak bo'lsa, endi hammasini qilyapmiz. Qanaqa holatda o'sha yaxshi formada bo'lish kerak bo'lsa, hammasini qilganman. O'shaning uchun 40 gacha o'ynasam kerak deb yurardim. Lekin shunaqa tasodifiy holat bo'lib qoldi. O'shaning uchun o'sha otam olamdan o'tishi bir shok holat, futbolni tashlashim bir shok holat bo'ldi. Endi futbol o'ynashga imkoniyatim bor edi, lekin kuch topolmadim. Kuch topolmaganim uchun o'sha vaqtlari o'shaning uchun shunaqa qaror keldim. Vaholanki sizni juda ham kutishgandi navbahorda. Endi kutishgandi, to'g'ri aytdim-ku, endi otam uchun futbol o'ynaganman. Otamning orzusi bo'lgan, orzularini amalga oshirganman. Endi kim uchun o'ynayman degan savolga javob topolmasdan futbol tugatdim. Qolaversa Navbahor klubi nimasiz ham yaxshi natijalarga erishib yurishibdi. Agar siz bo'lganingizda balki chempionlik bo'lardi bu natija. Endi balkim.
to'g'risi man Navbahordan aniq bir taklif olmaganman yoshligimda ham shu futbol tugatganimgacha. Просто endi og'zaki haligi gap so'zlar bo'lgan, lekin hech qachon aniq taklif olmaganman. Lekin juda ham ko'plab muxlislar karyeringizning mantiqiy yakunini Navbahorda kutgan edi. O'zim ham xohlagandim, O'zi o'sha otam kasal bo'lmasliklaridan oldin o'zim plan qilgandim shu yil oxiriga yili, keyin qaytaman, otam oldida, ota-onam oldida yuraman. Shu Navbahorda karyeramni tugataman degandim. Endi hamma narsa siz planingiz bilan ketmas ekan. Endi haliga Xudo bu narsani xohlamagan ekan, shu narsa bo'ldi. Endi hammasi nasib, Xudoni aytgan bo'ladi. O'sha karantin va biroz notinchroq vaziyatlarga to'g'ri kelib qoldi futbol bilan xayrlashish, lekin shaxsan men kutgandim xayrlashuv uchrashuvi bo'lishini. Afsus bu bo'lmadi. Bu buni sal keyinroq yana qilish rejada bormi? Ya'ni Odir Ahmedovni so'nggi xayrlashuv uchrashuvi. Endi o'sha mahal oldindan ham juda reja qilib yurardim. Aytayapman, xayrlashuv uchrashuvini qilaman. Juda ko'plab yulduzlar bilan o'ynagansiz. Ko'plab yulduzlar bilan o'ynaganman, ularni taklif qilaman. Bu narsani reja qilgandim, keyin o'sha paytdan keyin bu rejalar ham qanaqadir hali xohish bo'ladiki odamda, xohish so'nib qoldi. Lekin bu narsa bo'lmaydi degan emas, Endi hozirgi ish faoliyatimdan kelib chiqib, juda ham vaqtim kam. O'ylaymanki, bu narsaga harakat qilib ko'ramiz, hamma birga o'ynagan futbolchilarga aloqaga chiqamiz. Agar hammasi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, amalga oshiramiz xayrlashuv uchrashuvini. Juda ham ko'plab sportchilar, men Sevilla Jepar aytib bergan edi, futbolchilik faoliyatimni tugatdim, bir haftada asablarim tamom bo'lib, nima qilishimni bilmay, yana boshlaganman deb. O'sha eng qattig'i bo'lar ekan, birinchi 15 kunligi tugatgandan keyin o'sha paytda nima yordam berdi sizga yana futbolga qaytib yubormasligingiz uchun? O'sha futbol tugatgandan keyin bir haftadan keyin ish boshladim o'zi. Endi qolaversa, men endi o'sha 12 yil, 13 yil chetda yurganman. O'zimni boshqa ishlarim ham bor. Endi hammasiga kirishib ketdim. Aytayapman, ertalabdan kechgacha ham o'zbek qilmayman, ba'zi ishlarimni bitirishga. Mana shunaqa bo'lib chalg'ib qolaversa, oilam, bolalarim, oyim, o'sha aka-ukalarim doimiy ravishda shu qo'llab-quvvatlab turib yonimda bo'lib, bu narsa unchalik bilinmadi, lekin doimiy ravishda haligacha futbolni sog'inaman. O'yinlarga borganda kuzataman-da, siz masalan futbol tomosha qilgan uchrashuvlaringiz juda ko'p. Namanganda ko'rdim sizni, Toshkentda, Qarshi, ko'p joyda ko'raman. Sinchiklab hech kim bilan gaplashmasdan faqat stadionga tikilib turasiz. Oldingizda kim bo'lsa ham suhbatlashmasdan o'sha baribir xayollarda qolar ekanda futbol. Futbol nafaqat xayolda, o'zi hayotingizda, qon-qoningizga singib ketadi. Xuddi tushib ketadigan bo'lib qarab turasiz, har doim maydonga tikilib. Doim o'sha futbol ko'rsam, men o'sha futbolchining o'rniga o'zimni qo'yib ko'raman-da, men nima qilgan bo'lardim? Qanaqa qaror qabul qilganmi? Nimaga buna qaror qabul qilmayapti? Nima uchun degan hali o'z-o'zim bilan gaplashib, futbol tomosha qilaman. Lekin haqiqatdan futbolchiga kirib ketaman, o'sha kamchilik, xatolar, yutuqlar, qaysi futbolchi qanaqa harakat qilyapti, qaysi joyda qanaqa kamchiliklar bor, o'shalarni o'zim bilan o'zim muhokama qilib o'tiraman. Mana hozir aytib o'tdingiz, deyarli 30 yil umr shunga ketdi futbolga deb. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu sarflangan 30 yil sarhisob qilinsa, ko'proq futboldan oldingizmi yoki ko'proq futbolga berdingizmi? Endi ikkalasini ham teng baholasa bo'ladi. Endi baribir futbol tufayli mana Xudo shunaqa omad berdi, ota-onamning duosi. Futbol tufayli xalq tanidi, futbol tufayli o'zimga yarasha ozmi ko'pmi obro' e'tiborga andaqa bo'ldim, erishdim. O'sha futbol tufayli o'sha yoshlikdagi qiyinchiliklarga bartaraf berdik. O'sha futbol tufayli O'zbekiston bayrog'ini ko'tarishga amin bo'ldik. Endi juda ko'p futbol menga bergan narsalar. Men ham shunga yarasha qo'ldan kelgancha harakat qilganman futbolga berish. Odir Ahmedovni futbolda aytilmagan gap qolmaganmi? Juda ko'p. Bu endi aytilmagancha qolgani yaxshi. Agar bittasini ayting desam-chi? Yo'q, menimcha endi futbol shunaqa sohaki, futbolda 11 kishi o'ynaydi.
millionlab odam muhokama qiladi. Million xil fikr, o'sha millionta odamni muhokamasini fikrlarini eshitsangiz, bir-biriga o'xshamaydi. Rad etadi bir-birini. Bir-birini rad etadi. O'shaning uchun ham o'sha xuddi shunaqa meni ham futbolga qarashim bor, kamchiliklarni ko'rishim bor. O'shalar haqida deb. Odil aka, bundan bir necha yil avval suhbatlashganimizda aytgandingiz, men murabbiy bo'lmayman deb, rejamda ham yo'q deb. Va qaysidir ma'noda shu gapni ustidan ham chiqdingiz. Bu prinsipmi, murabbiy bo'lmaganingiz yo futbolni shovqinidan charchaganmidingiz? Nima uchun murabbiylikda o'zingiz sinab ko'rmadingiz? Murabbiylik sohasi juda qiyin soha, juda qiyin soha. Futbolda siz bitta o'zingizga javob bersangiz, murabbiylik sohasida siz 30 ta bolaga javob berasiz. 30 xil xarakter. O'sha natija uchun doimiy ravishda murabbiy javob beradi. Murabbiylarni qanaqa o'zini tutayotganligini ko'rib, shu narsa menga qanaqadir murabbiylik sohasi yo'q, men uchun emas degan qaror kelganman deb. Chunki doimiy ravishda stress, doimiy ravishda haligi to'g'ri qaror qabul qilish kerak. Janjalli vaziyatlar. Janjalli vaziyatlar. O'shaning uchun ham menimcha murabbiy bo'lmasam kerak deganman. Necha yil kerak bo'ldi endi futbolchi emasligingizni his qilishingizga? Yo, juda qisqa vaqt ichida uddaladingizmi bu ishni? Haligacha futbolchiman deb yuraman. Haligacha o'zim futbolchiman deb yuraman. Haligacha, misol uchun, futbol o'ynasak, endi ba'zi shunaqa bo'ladi, jismoniy holat tortmay qolgan paytlari, agar bizdan yosh futbolchi o'tib ketsa, jahlim ham chiqadi. Keyin o'zim aytaman, "Sen bo'ldi, futbol tuyatgansan. Oldingi holat emas" deb. O'shaning uchun bu narsani unutish juda qiyin bo'lsa kerak. Ya'ni bu narsani hali o'zingiz tan olmagansiz. Hali o'zim tan olmaganman. Menimcha qachonki qorinlamamda chiqqandan keyin o'shani tan olsam kerak. Futbolchilik faoliyati masalasida nima deb o'ylaysiz? Bugun hozir ortga qarab, karyeringizda to'g'ri qilgan qarorlaringiz soni, noto'g'ri qabul qilgan qarorlaringiz sonidan bir necha barobar ko'proq deb ayta olasizmi? Sarhisob qilsak. Sarhisob qilsak, to'g'ri. Masalan, Arsenalga o'tmaganingiz, masalan, Fransiyaga ketmaganingiz, mana shunaqangi juda ko'plab qarorlar ham bordi. Hozir umuman boshqacha ko'rinishga keltirardi karyeringiz. Endi to'g'ri aytasiz, lekin hech qaysi qarorimdan afsuslanmayman, hech qaysi qarorimdan afsuslanmayman. To'g'ri, agar ortga qaytadigan bo'lsa, balki bitta uzoq ikkitasini o'zgartirishim mumkin, lekin qolganlar xuddi shunaqa ketgan bo'lardi menimcha. Odil Ahmedov futbolchi sifatida o'zini necha foiz potensialini ko'rsata oldi? Futbolchi sifatida menimcha o'sha 50-60 bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki futbol endi tushunib, futbolni haligi qanaqa o'ynash kerakligi, ma'no mohiyatiga yetganingiz u yoshingiz o'tib qolar ekan. O'shaning uchun bundan ham yaxshi darajada o'ynash imkoniyati bor edi. O'shaning uchun 50-60% bo'lsa kerak deb o'ylayman. Buni 100% bo'lmaganiga siz o'zingiz ko'proq aybdormisiz yoki atrofdagilar? Ya'ni potensialingiz 100% ochib bermaganingiz. Bu narsa baribir futbolchi maydonda qanaqa o'zini tutishi, qanaqa darajada o'ynashi baribir futbolchining o'ziga bog'liq. O'shaning uchun ko'proq o'zimda deb bilaman. Mana shu mavzudagi so'nggi savol, Odil Ahmedovni 3 ta so'z bilan ta'rifling. Futbolchi Odil Ahmedovni. Uchta so'z bilan endi bilasizmi, ta'rifni menimcha yo atrofdagilar bersa yaxshiroq bo'lardi. Nu, lekin sizni o'zingizga ta'rifingiz menimcha bizning muxlislarimizga ham qiziqroq bo'ladi. Endi 3 ta so'z bilan emas, bitta so'z bilan aytadigan bo'lsam, juda omadliman. Ufadagi ish jarayonimiz haqida endi ozgina suhbatlashamiz, qarshi bo'lmasangiz. Boya aytib o'tganingizdek, juda ham tez kirishib ketdingiz bu ishga. Va qaysidir ma'noda bu ham rejangizda bormidi yo bu ham tez qabul qilingan qarormi? Bu tez qilingan qaror, chunki o'sha futbolchi faoliyatimni tugatishim borasida o'sha O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi prezidentiga aytganman. Aytganman, chunki o'sha tadbirga taklif qilganman. O'shandan keyin shunaqa qarorlar bo'lib ketgan. Keyin qabul qilganman, qabul qilib, keyin O'zbekiston assotsiatsiyasi, futbol assotsiatsiyasi ish boshladi. Ayni damda hozir sizni asosiy ish vazifangiz nimadan iborat? Masalan, soddaroq, tushunarliroq qilib agar aytib bersangiz. Asosiysi bolalar futboliga qarash. Asosiysi bolalar futboli, chunki men doimiy ravishda aytaman, kamchiliklarimizdan
eng kattasi ham bolalar futboli. O'shaning uchun asosiy ishim o'sha bolalar futboliga. Endi qolgan ishlar bor, Ravshan Ermatov bilan birgalashib, maslahatlashib qilinadigan ishlar. Siz Mirabror Zufarovich Usmonov davrida ham O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga yaqin bo'lgansiz, ya'ni jamoa sardori sifatida juda ko'plab maslahatli ishlarni siz bilan maslahatlashgan u boshqaruv davrida. Va bugun hozir O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida boshqa boshqaruv sistemasi bo'lyapti, ya'ni boshqa insonlar boshqarishyapti O'zbek futbolini. Nima farq ko'ryapsiz ikkisini o'rtasida? Mirabror Zufarovich futbolga juda ko'p narsa berganlar. Rahmatli, Xudo rahmat qilsin. Futbol jamoatchilik tushunmaganlar, keyin misol uchun qiziqib tomosha qilardilar-yu, lekin baribir yon atrofdagi insonlar nimagadir to'sqinlik qilib qo'ygan, o'shaning uchun ham o'sha paytda bizda imkoniyat bo'lgan, lekin o'sha terma jamoa jahon chempionatida ishtirok eta olmagan paytlar ham bo'lgan. Hozirgi bilan solishtiradigan bo'lsangiz, hozirgi futbol O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi prezidenti juda ham futbolga qiziqadilar. Futbolni juda muhokama qiladi. Shu darajada endi ba'zi shunaqa bo'ladi. O'zbekiston terma jamoasi, olimpiya terma jamoa yoki qaysir klublar o'ynasa, o'sha telefonda juda muhokama bo'ladi bu narsalar. Nimaga bunaqa bo'ldi? Endi shunaqalik futbolni tushunadigan odam qanaqa savol beradi? O'shunaqa savol-javob. Futbol uchun hamma narsa qilib berilyapti hozirgi paytda. Futbol uchun assotsiatsiya prezidenti tarafidan hamma narsa qilib berilyapti. Agar ikkalasini solishtiradigan bo'lsangiz, menimcha o'sha bir xil darajada desam yanglishmayman. Mirabror Zufarovich futbolni ko'tarishga yordam bergan bo'lsa, o'sha narsani hozirgi Absalom Abdumavlonovich o'sha narsani dalish olib ketyapti. Shunaqa deb bilaman. Juda ham to'g'ri aytib o'tdingiz. Mirabror Zufarovich o'zbek futbolini o'sha eng og'ir davrida kelib, o'sha tamal toshini qo'yib ko'targan davrini aytib o'tdingiz. Lekin biz baribir keyingi darajaga ko'tarilishimiz kerak edi. Osiyoning eng kuchli futbol mamlakatiga aylanishimiz uchun. Va hozir agar Osiyo mintaqasi bilan solishtirsak, top 8tada bormizmi? Federatsiyani futbolga qilayotgan ishlaridan olib qarasak. Osiyoda solishtirsak, top 8talikda bormiz. Top 6talikdachi? Endi bilasizmi, endi baribir hamma narsa natijadan kelib chiqadi. O'sha O'zbekiston terma jamoasi, olimpiya, yoshlar, o'smirlar natijasi qanaqa bo'lishiga qarab assotsiatsiyaga baho beriladi. O'shaning uchun men o'ylaymanki, bugungi kunda assotsiatsiya oldinga qadam tashlayapti, lekin kamchiliklar ham o'shanga yarasha yetarli. Bolalar futbolida hozir faoliyat olib boryapman deb aytib o'tdingiz. Sizga yangilik bo'lgan 3ta muammo nima ekan o'zbek futbolida mana shu yerda ish boshlab tanishganingiz? Avval e'tibor bermaganmisiz yo vaqtingiz bo'lmagan, mana shu ishga o'tib, shunaqa ekan-ku deb tanishgan 3ta muammoingiz yangi ish o'rningizda? Mutaxassislarni yetishmovchiligi. Birinchi muammo mutaxassislarni yetishmovchiligi, o'sha futbol bo'yicha ishlayotganligi juda ham mas'uliyatsizligi. Infratuzilma. Shu uchta katta muammoimiz bor ekan. Lekin hozirgi kunda o'sha davlatimiz tarafdan deyarli hamma futbol akademiyalari davlat dasturiga tushgan, yangilanyapti. Prezident qarori bilan hammasiga o'sha reglament bo'yicha nima bo'lish kerakligi haqida yozib berilgan. O'ylaymanki, o'sha yaqin 2 yil ichida har bitta viloyatda sharoit o'sha futbol poylalari qolaversa, o'sha mutaxassislar bo'yicha ham ishlayapmiz. Yaxshi mutaxassislar ishlashi kerak. Sizni kitobingizni o'qib chiqqan odam sifatida aytishim mumkin. O'sha sizlar davringizda bo'lgani kabi yaxshi bolalar murabbiyini yo'qligi bugun ham asosiy global muammo ekan-da. Bugun xuddi shunaqa, endi hozirgi paytda futbol Toshkentda. Qarshida Nasaf futbol akademiyasi. Men yoshlar, bolalar futbolini aytadigan bo'lsam, chunki viloyatlardan Toshkentga kelyapti-da, Toshkentda o'sha klublarga joylashib, o'sha yerdan chiqib ketyapti. Chiqib Toshkentda o'ynaydi yoki viloyatiga borib o'ynaydi. Bu narsa o'sha viloyatlarda yaxshi mutaxassislarning kamligi, o'sha viloyatlarda o'sha bolalar futboliga e'tibor yo'qligi, viloyatlarda o'sha bolalar futboliga
o'sha chempionat, qanaqadir turnirlar bo'lmasligiga yaqqol dalil. Chunki men o'sha bitta bo'lgan voqea, o'sha mening o'zimni futbol shkolam bor. Namanganda o'ynaganmiz. Bitta bola juda ham yoqqa. Mani futbol shkolamda hamma o'sha 20 ta bola bo'lsa, hammasi sizning ichida yaqqol ustunlik qilyapti. Ajralib turibdi. Ajralib turibdi. O'shanda men aytgandim, beringlar bizda Toshkentda mana bunaqa o'yinlar desam, bermagan. 2 yildan keyin haligi bolani ko'rdim. Umuman qotib qolgan. Qotib qolgan. O'zi tengqurlar bilan endi o'zini guruhpasida yaxshi-yu, lekin umuman qotib qolgan. O'smagan. Bu bolaga agar boshqacha podxod bo'lganda, o'sha yaxshi mutaxassis bo'lganda, bu bola ertaga shu O'zbekiston terma jamoasida o'ynaydigan darajada futbolchi bo'lishi mumkin edi. Hozir Odiljon haqida sal keyin gaplashamiz. Mana shu mavzuni davom ettirib ketmoqchi edim. Mana bolalar futbol haqida gap ochildi-yu, futbol faqat Toshkentda dedingiz. O'z umuman mana shu gap qanchalik to'g'ri? Bu yog'iga futbolga pul kelsa faqat natija bo'ladi. Yo ishni to'g'ri yo'lga qo'yishni o'zi kamroq pul sarflab ham yaxshi natija berishi mumkinmi? Pul qanchalik rol o'ynaydi bolalar futbolida? Pul deganim endi o'sha infrastruktura, bu maydon, bu murabbiylarning maoshi, epikirovka, yondashuv, safarga borish, turnirlar, shularni hisobga olamiz pul deganda. Oldingi davr bilan hozirgi davrni solishtirib ko'rsangiz, endi oldin futbol boshqacha bo'lgan, yosh futbolchilar boshqacha bo'lgan, ota-onalar umuman boshqacha bo'lgan. Ota-onalar umuman boshqacha bo'lgan, futbolga yondashuv umuman boshqacha bo'lgan. Hozir misol uchun endi bu narsalar bo'lmasa, biz doimiy ravishda o'rtacha futbolchilarni yetishtirib berishimiz mumkin. O'rtacha futbolchilarni agar o'sha top chiqib ketgan futbolchilarni qarang, misol O'zbekistondan chiqib ketgan futbolchilar asosan o'sha yoshligida ular hali maktab ko'rgan futbolchilar. Futbol maktab ko'rgan futbolchilar. Birgina Abbos Fayzullayev misolidir. Abbos Fayzullayev desin, Eldor Shomurodov yo Jalol Masharipov. Mana qarasangiz, Otabek Shukurov hammasi o'sha yoshligida yaxshi murabbiy qo'lida, yaxshi shkolda ko'rganda. Bu narsaga qanchalik agar biz e'tibor beradigan bo'lsak, yaxshi futbolchilar yetishib chiqishi soni ortadi. O'shaning uchun ayniqsa infratuzilma yaxshi mutaxassis bizga juda ham zarur. Xo'p, bular uchun pul qanchalik ko'p kerak? Ya'ni pul qancha katta bo'lsa, shuncha rezultat yaxshilanadi, ya'ni natija yaxshilanadimi? Yo ishni to'g'ri yo'lga qo'yib, kamroq pul bilan ham natija qilish mumkinmi? Ishni to'g'ri yo'lga qo'yishingiz uchun sizning infratuzilma bo'lishi kerak. Agar sizda infratuzilma ya poyla bo'lmasa, siz ming ishni to'g'ri yo'lga qo'yganingiz bilan yaxshi futbolchi chiqa olmaysiz. Hammasi bir-biriga chambarchas, lekin agar bu narsani infratuzilmani qurib oladigan bo'lsa, bu infratuzilma qancha 20 yil, 30 yil, 40 yil xizmat qiladi. O'shaning uchun bu narsalarni yo'lga qo'yib yuborsa, yaxshi mutaxassislar tayyorlansa, o'ylaymanki, futbolga ketayotgan pul albatta orqaga qaytadi. Chunki oddiy misol Shomurodov ham, Masharipov ham, Shukurov ham, Fayzullayev ham hammasi pulini O'zbekistonga qaytarib olib keladi. O'zbekiston qaytarib olib keladi. O'sha sarflagan pulni, misol o'shalar o'ziga sarflagan pul emas, butun klubga sarflagan pulni qisman bo'lsa ham oqlab beradi. Oqlab beradi. Ayni damda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasini juda ko'plab nashrlar so'nggi kunlarda bilayapsiz, rasa trendi bo'lyapti, o'sha sizlarning hisobchilarni yo'q bo'lib qolishi, 350 ming dollarni yo'qolgani, bu masalada UFAda qanaqadir tekshiruv ishlari olib borilyaptimi? Bu masalani davomi, yakuni nima bo'ladi? Shu haqida izoh bera olasizmi? Bu narsa haqida tekshirilyapti. O'sha internetda chiqargan, nashrlarda chiqqan ma'lumotga ko'ra tekshirilyapti. Bu narsa agar haligi tekshirib, shu narsaga oydinlik kiritsa, albatta axborot vositalariga, ommaviy axborot vositalariga xabar beriladi. Mana shu voqea qaysidir ma'noda UFAni imijiga salbiy ta'sir qilgani rostmi? Endi bilasizmi, misol uchun har bitta salbiy holat inson bo'ladimi, katta korxona bo'ladimi, hammasiga salbiy ta'sir qiladi. O'shaning uchun bu gap so'zlar albatta xuddi inson o'zi qilgandek bo'lib qoladi. O'sha internetda chiqqan ma'lumotlarga ko'ra, men o'zimga ham juda ko'p odam yozdi. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, aybdor xuddi o'shalarning ichida siz ham bor deb aytib yubordingiz. Sherik bo'lgan deb.
O'ylaymanki, bu narsani oxiriga yetib, albatta o'sha ommaviy axborot vositalariga ma'lumot beriladi. Yana bir shu o'rinda savol bor edi. Osiyo Kubogi haqida endi sekin suhbatni boshlaymiz. Va men bitta savol juda ko'p qiynadi. Avstraliya bilan o'yin chog'ida O'zbekiston milliy terma jamoasining 3-chi tur bahsi edi bu. Shu uchrashuvda Avstraliya futbol federatsiyasidan vakillik kelishuvdim. O'zbekiston futbol federatsiyasiga sovg'a bergan. Va o'sha o'yinda birorta O'zbekiston futbol assotsiatsiyasidan vakil yo'q edi bu o'yinda. Yana aytmoqchi bo'lganim, juda ko'plab mayda-chuyda detallar bo'ldi. Shaxsan o'zimiz Qatarda musobaqani boshidan oxirigacha kuzatganimiz uchun nima ko'rganlarim sifatida sizga menimcha berishga buni haqqim bor. Shunga savol shundan iborat, qaysidir ma'noda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga ham futbolchilar bilan o'rtadagi ko'prikni biroz yo'qligi pand berdimi deb o'ylab qoldik juda ko'p epizodlarda. Masalan, futbolchilarni birgina hazırlashib bizdan xabar olib qo'yishsin degan gapini tegida ham juda katta ma'no bor. Gapingiz to'g'ri, endi haligi bu joyda endi har xil situatsiya bor. Biz o'sha birinchi o'yindan keyin birinchi o'yinga bordik. Bu yoqda biz yig'ilish bo'lishi kerak edi, qaytib keldik. Keyin o'sha men uchib ketishim kerak bo'ldi Qatarga. Endi oilaviy sabab, men Qatarga emas, Istanbulga uchib ketishga majbur bo'ldim. Keyin qaytib keldik. Lekin bu narsa men futbolchilarni o'yiniga qanaqadir salbiy ta'sir ko'rsatadi deb o'ylamayman. Chunki o'zim futbol o'ynaganman. Qanchalik chetdan odam keladigan bo'lsa, o'shancha diskomfort bo'ladi bu. Rahbarlarning kelishi ortiqcha bosim demoqchisiz. Ortiqcha bosim ham bo'ladi, futbolchilarga unaqa yoqmaydi ham. Futbolchilarga aytiladigan gaplar, futbolchilar bilan gaplashish o'sha birinchi kuni yo'q. O'sha Qatardaligimizda bo'ldi, hamma futbolchilar bilan ko'rishdik, gaplashdik. Lekin doimiy ravishda birga bo'lishimiz bu natijaga salbiy yoki ijobiy ta'sir ko'rsatishiga men ishonmayman. Chunki o'zim futbol o'ynaganman. Menga qanchalik xotirjamlik bo'lsa, qanchalik yonimda, yon atrofimda o'sha odamlarni ko'rmasam, o'shancha xotirjam bo'lardim. Lekin baribir endi bu katta turnir, lekin to'g'ri haqiqatdan ham assotsiatsiyadan rahbariyatdan albatta bitta odam bo'lishi kerak edi. Chunki bu narsani men ko'z oldimda turibdi, shu bir qirg'izistonlik rus tilini tushunadigan qiz bor ekan, shu qiz Rossiya yugurib qidirdi-da, kim keldi O'zbekistondan, kim keldi deb hech kim yo'q edi o'sha kuni. Men uni o'sha kuni yozganim yo'q yoki biz bu narsani yozganimiz yo'q, chunki hali jang davom etayotgan narsa ko'pligida. Men bu narsani sizdan so'rashga qaror qildim. Xo'p, yana bitta savol bor edi, aynan shu masalada. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi, mana har bir terma jamoaning rahbariyati o'zini terma jamoasiga mukofot pullari va'da qiladi. Turnirda ayrim manasini bu yergacha borsanglar buncha, buncha yoki buncha deb. Bu narsa bizning terma jamoada bormi, yo'qmi? O'zbekiston terma jamoasi ham bor. O'zbekiston terma jamoasi ham o'sha guruhdan chiqsa o'sha ma'lum miqdorda summa aytilgan, o'sha keyingi etaplarda mana shu bordi. Buni o'z vaqtida yetkazib berish bilan muammo bo'lmadimi? Bu narsani har doim qanaqa bo'lgan, har doim biz Osiyo chempionatlarida qatnashganmiz. Kelganimizdan keyin mukofot pullarini olganmiz. Xuddi shunaqa narsa hozir ham qatnashdi. Kelgandan keyin o'sha futbol assotsiatsiyasi rahbari tarafdan aytilgan summalar hammasi yetkazildi futbolchilar. Bu katta summami yo aytishga arzimaydigan summami? Yo, yaxshi, o'rtacha summa desam. Bitta mashina sotib olsa bo'ladimi? Bo'ladi. Endi yana bir savol. Mana O'zbekiston terma jamoasi Osiyo Kubogidagi ishtirokini endi juda ko'pchiligi alam qildi, to'g'ri. Kutilmaganda deyolmayman, lekin alamli yutqizdik. To'g'risi, buni stadionda ko'rgan odam tugadi uni, tashqaridan tomosha qilgan odam sifatida. Va men bir narsaga e'tibor qaratdim. Futbolchilarimiz juda g'alati tarqalib ketishdi. Ikkitasi u yoqqa ketdi, uchtasi bu yoqqa ketdi. 2 kundan keyin uchtasi Istanbulga uchdi, Navbahorchalar Turkiyaga uchdi. Bo'linib biz bilan Odil Hamrabekov va Jaloliddin Masharipov bilan birga qaytdik. Aytmoqchi bo'lganim, o'zi asrida bunaqangi katta turnirlardan keyin futbolchilarni hammasini Toshkentga olib kelib, bitta press konferensiya uyushtirib suhbatlashish qanchalik to'g'ri bo'lardi? Gapingiz to'g'ri, lekin misol uchun futbolchi qancha misol 1.5 oy, 2 oy birga bitta turnirda qatnashdi. O'sha oldingi Osiyo chempionatlarida ham shunaqa bo'lardi. Biz turnirni tugatib, klublarimizga uchib ketardik. Chunki sezon yaqin, sezonga tayyorgarlik qilish. Yo'q, futbolchilar haqida emas gap. Masalan, murabbiylar shtabini kelishi, masalan, UFA'dan biror bir vakil chiqib
masalan uyushtirasizlar-ku matbuot anjumanlari o'tirib jurnalistlarni chaqirib. Ha, bu narsa bo'ladi, bu narsa bo'ladi. Endi o'sha anundan keyin turnirdan keyin hamma uyiga ketdi. Men yaqinda kelish kerak, sizga katanets bu narsa amalga oshiriladi deb o'ylayman. Agar xo'p desangiz, Osiyo Kubogi haqida ham biroz gaplashsak, chunki hech kim bunga xulosa bergani yo'q va biz birin-ketin futbol mutaxassislarini, futbolchilarini, murabbiylarini chaqirib, xulosalarni olishni boshladik. Bitta savol bilan boshlayman. Sergey Katanets qanaqa murabbiy? Zo'r, o'rtacha, hozirgi O'zbekiston uchun bundan zo'rini topishning iloji yo'q. Uchta variantdan bittasini tanlash kerak bo'lsa, qaysi birini tanlaysiz? Endi menimcha hozir bundan yaxshisini topish iloji bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Izohlang. O'zimizda deyarli hamma murabbiylarga imkoniyat berildi. Ikki martadan ba'zilariga. Hamma murabbiylarga imkoniyat berildi. Qolaversa hali bizda shunaqa davr bo'ldi. O'sha almashuv davri. Endi hamma avlodlar almashuv davri. Avlodlar almashuv davri bo'ldi. O'sha davrda bu hali ko'rsatib berdi kuchli klublar bilan qanaqa intizomli futbol o'ynash kerakligini. Ko'rsatib berdi. Bu natija ham ko'rsatib turibdi. Lekin buni ham o'ziga yarasha kamchiliklari bor. Men buni hali to'p murabbiy deb bilmayman. To'p murabbiy deb bilmayman. O'sha Osiyo futboli uchun ayniqsa biz uchun normal murabbiy deb bilaman. Lekin aytayapman, O'zbekiston futbolida nimadir narsalarni o'zgartirdi deb o'ylayman. Uchta narsani ayting, o'zgartirgan. Intizom, menimcha, intizom, o'sha himoyaviy futbol, kontratakaga chiqib ketish. Shu narsalarni ko'rdim, men ko'p o'yinlarda ko'rdim. Lekin shunga yarasha kamchiliklar ham bor. Osiyo Kubogi davomida Sergey Katanetsni juda ham himoyaviy futbol o'ynashi, hujumchisiz harakat qilgani va yana ko'plab aspektlarda tanqid qilishdi. Lekin o'sha tanqidlarga qaramasdan, yakun bilan baholasak, ishtirokimiz haqida fikringiz qanaqa? Bosib o'tgan yo'limiz, chiqib ketganimiz, umumiy xulosa bersangiz agar. Endi yakun bilan baholaydigan bo'lsak, yomon. Chunki menimcha hamma futbolchilar ham, murabbiylar ham, muxlislar ham O'zbekiston terma jamoasini kamida o'sha 2011-yilgi natijasini takrorlashini kutgandi. Shaxsan o'zim finalgacha boramiz deb o'ylagandim, chunki biz tushgan setga, biz tushgan raqiblar buni bemalol uddalasa bo'lardi deb o'ylardim. O'shaning uchun qatnashishimiz baribir futbolda natija. Futbolda natija, o'shaning uchun siz natija qilmadingizmi, demak sizni qilgan ishingiz nolga teng bo'lib qolaveradi doim. Lekin O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi na bu natijani bu zo'r bo'ldi yo bu o'rtacha, hech kim hech qanaqangi bunga izoh bergani yo'q va bu masalan har qanday futbol mamlakatida, har qanday bu Janubiy Koreya bo'ladimi, Yaponiya, Avstraliya, Saudiya mi bunga baribir izoh beradi rahbariyat. Masalan, shaxsan men juda ham kutgandim shu haqida hech kim yo sizdan, yo Ravshan Ermatovdan, yo Absalom Abdumavlonovichdan kutganidek, lekin juda jim. Hech kim, mana hozir legionerlarimiz jamoasiga qo'shilib ketdi, odamlar biroz unutdi ham Osiyo Kubogini. Bu qaysidir ma'noda to'g'ri bo'lmadi deb o'ylayman jurnalist sifatida. Sizning fikringiz? To'g'ri aytasiz. Bizda misol uchun terma jamoalar bo'limi boshlig'i bor. Usmon Toshev bilsangiz, endi hamma terma jamoalar javob beradi. Xuddi siz aytgandek, muhokama biz o'sha UEFA prezidenti, o'sha vitse-prezidentlar o'rtasida gaplashildi, o'sha muhokama qilindi, qanaqa qatnashganimiz, nimaga bunaqa qatnashganimiz haqida savol-javoblar bo'ldi. Lekin bu endi ommaga chiqqani yo'q, Endi o'ylaymanki, xulosa nima bo'ldi ishtirokka u yerda? Yomon yoki yaxshi? Yomon albatta, yomon xulosa, chunki aytayapman, natija bo'lmadi. Natija shu kamida hech bo'lmasa shu pol finalgacha borish kerak edi. Endi baribir hamma hozir murabbiylarni kutyapti. O'sha murabbiylar kelganda shu ommaviy axborot vositalari orqali ham o'zimiz UEFA rahbariyati ham alohida gaplashib bu haqida ma'lumot olmoqchimiz. Sergey Katanetsni umumiy qilib aytsak, Osiyo Kubogini ham hisoblaymiz, o'sha jahon chempionati siklidagi o'yinlari, o'rtoq lig o'yinlarini hisoblasak, to'g'ri qaror bo'ldi deb o'ylaysizmi buni, ya'ni bu murabbiy bilan biz hamkorlikni boshlaganimiz? Bilasizmi, hozir men to'g'ri, noto'g'ri deb gapirishim mumkin, lekin qachon to'g'ri qaror bo'ladi? Qachonki vazifa bajarilsa.
qachonki hozir ming yaxshi trenerni olib keling, agar biz jahon chempionatiga chiqa olmasak, bu noto'g'ri qaror bo'lgan bo'ladi. Tushundim, savolni boshqacha qo'yaman. Shu ketyapmiz-ku hozir, futbolimiz ketyapti, o'sha terma jamoamizni o'yini ketayotgan yo'lga qarab turib, manzil qayer deb o'ylayapsiz shu ketishda? Manzil albatta jahon chempionati. Jahon chempionatiga chiqish, o'ylayman, o'sha Srechko Katanis ham ozgina o'zini haligi ozgina qaysarligini yig'ishtirib o'sha insonda ya degan narsa bor, o'shani yig'ishtirib ego. Ma'lum narsalarni yig'ishtirib qo'ysa, biz terma jamoa, hozirgi terma jamoa ko'p narsaga qodir. Mana yigitlarni tashqaridan tomosha qildingiz va bu siz o'ynagan terma jamoadan endi umuman boshqa terma jamoaga aylanib ketdi. O'yin stili, xarakter jihatdan, yondashuv jihatdan umuman o'zgarib ketdi, bir-biriga o'xshamaydi terma jamoalar. Qaysi biri kuchliroq edi deb o'ylaysiz va nimada? Hozirgi terma jamoa yoki siz sizga davringizdagi terma jamoa. Deylik 14-yilgi jahon chempionati siklini olamiz. O'sha pik formadagi terma jamoamiz. Men o'ynagan paytdagi terma jamoa kuchli deb bilaman. Nima uchun? Chunki uning ichida o'ynaganman, his qilganman, o'sha poylan ichida bo'lganman. Endi hozirgi terma jamoani faqat muxlis sifatida ko'raman. Muxlis sifatida ko'raman, ichida bo'lmayman va o'shaning uchun oldingi terma jamoa degan bo'lardim, chunki sizga hozirgi detallarni tushuntirib berdim. Bu terma jamoani kuchliligini qachonki poylada bo'lsam, o'shanda kuchli kuchsiz taraflarini aytib berishim mumkin. Qancha 10 daqiqa o'ynasiz? Hech yo'q, o'sha bular bilan haligi mashg'ulot jarayonida qatnashsam. Beeline TV sizning ko'ngilochar dunyoingiz bir joyda. Ushbu platformada siz Angliya Premier Ligasi, Ispaniya La Ligasi, NBA, NHL, UFC va 130 dan ortiq sport turlarini onlayn tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Bundan tashqari, konsert dasturlari, kliplar, videoroliklar va yangi filmlarni aynan Beeline TV da tomosha qilish imkoniyati sizda bor. Ushbu platforma barcha materiallarni eksklyuziv huquqiga ega bo'lib, birinchilardan bo'lib uni tomosha qilish imkoniyatini sizga taqdim etadi. Bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Mana Srechko Katanisni o'yin strategiyasi. Bu haqida fikringiz qanaqa? Bizning mentalitetimizga bu strategiya qanchalik yot yoki bizga bu strategiya hozir qanchalik kerak yoki biz bu strategiyani o'zlashtirish orqali futbolimizni yo'nalishini o'zgartirib yuboramizmi? Ya'ni himoyadan futbol o'ynash, sovuqqonlik, xotirjamlik. Va endi bilasizmi, har bir murabbiyda o'ziga yarasha plan bo'lishi kerak, o'ziga yarasha o'yin davomida o'zgartiradigan sxemalari bo'lishi kerak. A plan, B plan, o'shunaqa. Endi haligi juda ko'p o'sha professional trenerlarni ko'rganmiz. O'sha 3-4 ta planlarni razvalkani o'zi chizib qo'yardi. 1-0 bo'lib qolsa, buna qo'ymaymiz, 2-0 bo'lsa, bunga o'tamiz. O'shunaqa. Endi har xil planlarni qilib qo'yardi. Poylada futbolchilar tushunardi o'zi. O'sha 1-2 desa almashib ketaveradi. Endi faqat o'sha 5 ta himoyachi bo'lib doimiy ravishda o'ynashimiz xatoligini Tailand bilan o'yinda, Suriya bilan o'yinda bu ko'rsatib qo'ydi. O'shaning uchun bu strategiyani qaysidir joyda o'zgartirsam kerak. Qaysidir joyda agar hujumkor o'yinga o'tsak, xuddi Eron bilan bo'lgani kabi ikkinchi taymda xuddi Eron bilan bo'lgani kabi agar shunaqa qiladigan bo'lsak, menimcha bu qilyotgan strategiya to'g'ri bo'ladi. Va baribir yakunga qarab baholanadi. Yakunga qarab hammasi baribir yakuniy natijaga bog'liq. Yakuniy natija qanaqa bo'lishiga qarab futbolchilar ham to'g'ri noto'g'ri tanlangan bo'ladi. Qanaqasiga qarab murabbiylar ham, qanaqasiga qarab UEFA rahbariyati ham. Srechko Katanis juda ko'p ta'kidladi shu narsani. Men Osiyo Kubogiga emas, Jahon chempionatiga olib chiqqani kelganman. Bu oddiy musobaqa, bunga jiddiy qaramaslik kerak deb. Musobaqadan avval ham, musobaqa davomida ham, masalan, matbuot anjumanlarida men o'zim barchasida ishtirok etdim. Qanaqadir juda sovuqqon qabul qildi bu narsani. Uni kontraktida haqiqatan ham Osiyo Kubogida natija qilish shart degan banda yo'qmi? To'g'risi kontraktini men ko'rmaganman, chunki og'zaki suhbat davomida bu narsani bir emas, bir necha marotaba aytib o'tdi bu gap, bu narsani. Ya'ni men Osiyo Kubogida natija qilishga kelmaganman. Men jahon chempionatiga olib chiqish uchun kelganman.
Endi bu noto'g'ri narsa, bu gapini o'zi noto'g'ri narsa, chunki har bitta musobaqa O'zbekistonda doimiy maksimal vazifa qo'yiladi. Har bitta musobaqa bu muxlislarni kayfiyati, har bitta musobaqa haligi insonlarni o'sha davlat ishchilarini qanaqa yaxshi ishlashi, endi har bitta musobaqa o'sha yaxshi qatnashishi juda ko'p ijobiy holatlarga olib keladi. O'shaning uchun bu narsa meni shaxsiy fikrim juda ham noto'g'ri jahon chempionatini faqat o'ylash, chunki Osiyo chempionati ham Yam to'g'rilda bir marta bo'ladi. Juda katta turnir. Terma jamoamizdagi juda ko'plab yo'qotishlarga qaramasdan, yomon o'yin ko'rsatmadik, o'yin planida natija juda ko'pchilikka yoqmagan bo'lsa ham, siz futbolimizda, terma jamoamizda o'sish ko'ryapsizmi yo shunchaki boshqa jamoalarning fonidan tushib qolmayapmiz xolosmi? Nafaqat terma jamoada, balki ko'plab terma jamoalarda o'sish ko'ryapman. Hozir futbol shu darajaga yetyaptiki, kim yaxshi tayyorlansa, kimda yaxshi murabbiy bo'lsa, kimda individualni kuchli futbolchilar bo'lsa, o'sha terma jamoa g'alaba qozonyapti. Bizda qaysi bir biror? Bizda misol yaxshi futbolchilar bor. Individualni kuchlik o'sha ko'p bo'lmasa ham bor futbolchilar. Shu narsalarga ko'proq e'tibor berilsa natija bo'lishi mumkin. Buni Iordaniya Koreya o'yinida ko'rgan bo'lsangiz, ikkita napadachisi, ikkita hujumchisi individualni harakatni evaziga bilan individualni harakat evaziga o'sha g'alaba qozonib ketdi. Hozir so'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda Instagram ochdingiz, men bu bilan tabriklayman. Bir necha yillar davomida sizga juda ko'pchilik aytdi, ochish kerak deb va ochdingiz, yurg'izyapsiz. Mana endi menimcha o'qiyapsiz ham izohlarni. Bilgan bo'lsangiz, O'zbekiston terma jamoasi Qatarga mag'lubiyatga uchraganidan so'ng, Qatar keyin Eronni yutgan, undan keyin Iordaniyani yutgan o'yindan keyin juda ko'pchilik O'zbekiston terma jamoasi bu o'yinni sotib yubordi deb yozyapti bu narsani. Buni men to'g'ri asosli demayman. Bu muxlisaning fikri. Menimcha o'zingiz ham o'qigansiz. Har 5 ta odamdan 3 tasi shu fikrda. Bittasi Katanitsa yaxshi ishlayapti, mayli qolaversin desa, ikkinchisi boshqa futbol ko'ringan deb qasam ichdim deyapti o'sha uchrashuvdan keyin. Hozirki ozgina biroz kamayib qoldi. Va mana kecha Jaloliddin Masharipov jonli efirda jonidan o'tkazib yuborishgandan so'ng eshitgan bo'lsangiz, shunga to'xtalib o'tdi. Men biz ota-onamiz bunaqa harom pul olib o'rgatmagan deb bir 10 daqiqa davomida to'xtamay Jalolni ham juda charchatishgani uchun fikr bildirib o'tish haqida. Mana bir paytlar sizlarga ham xuddi shunaqa bosim bo'lgan. Agar adashmasam, Ektor Kuperni Falastinga qarshi o'yinidan keyin, ya'ni sizlar yutqazib qo'ygan bahs keyin Ektor Kuper ishdan olingan. O'sha uchrashuvni ham juda ko'pchilik shunaqa deb aytib o'tgandi, murabbiyni iste'foga chiqarib yuborish uchun deb. Umuman bunaqa narsalar futbolda bo'lishini ehtimoli qanchalik yuqori deb o'ylaysiz? Keling, o'sha Ektor Kuperdan bitta qiyos keltiring va hozirgi holat bilan solishtirib javob bering. Endi bilasizmi, misol siz futbol ko'ryapsiz. Futbol ko'ryapsiz, shunaqa holatlarni ko'rasizki, endi ba'zida u katta komandalarni ham ko'rganingizda, masalan, Real kimgadir yutqizib qo'ysa, qanaqadir momentlarni bo'lmasa, siz xayolingizga o'yinni sotgan keladi. O'yinni sotgan. Bu muxlislarning fikri, muxlislarning fikri, bu doimiy ravishda bo'ladi, bundan keyin ham bo'ladi, lekin men ishonchim komil, o'sha Qatar bilan o'yinda ham men futbolchilar uchun 100% javob beraman. Futbolchilar qaysidir ataylab o'ynamaganligi yoki o'yin sotganligi haqida aniq bilaman. Hali hammaning oldida futbolchilarning ham vijdoni toza. Bu narsa umuman yo'q narsa deb 100% ayta olaman. Aynan mana shunaqangi narsalar, ya'ni muxlislarni futbolchilarga bo'layotgan bosimi qanchalik ta'sir qiladi keyinchalik futbolchining psixologiyasiga, maydondagi qarorlariga, o'ziga ishonchiga, ya'ni to'pni o'zida ola bilishiga. Siz bir rus nashriga bergan intervyuda o'qigandim, futbolchi ikki xil bo'ladi: o'yinni o'ziga oladigan va o'yinni o'ziga olmaydigan. O'sha birinchi tipdagi futbolchida qayerda borsa o'ynab ketadi, ikkinchisi qayerga borsa ham o'ynay olmaydi deb aytgandingiz. O'sha narsaga ta'sir qiladimi, qilmaydimi muxlisani bu bosimi? Juda katta ta'sir qiladi. Har bitta gapirilayotgan gap bu bitta muxlisi gap emas, bir dona muxlisimiz, millionlab muxlislar shunaqa fikrda, bitta inson haqida shunaqa fikrda, bu o'yinga 100% ta'sir qiladi, salbiy ta'sir qiladi. Shu narsani gapirdimi, keyin gapirmasligi uchun chiqasizda, menmi, men haqimda gapirdim, menga gapirmaslik uchun men harakat qilaman,
yo'qotmaslikka. Yo'qotmaslik uchun nima qilaman? Risk qilmayman. Tavakkal qilmaysiz. Tavakkal qilib beraverasiz. Olib beraveraman deb. Endi bu baribir insonning psixologiyasiga bog'liq. Endi ba'zi futbolchilar bor, bu narsalarni yengib o'tadigan. Yengib o'tadi. Na afsuski, yengib olmaydigan futbolchilar ham. Menimcha ko'proq ham bo'lsa kerak. Uzumuman hozirgi futbolchilarni qadriyati o'zgarayotgandek tuyulmayaptimi sizga? Qadriyati qaysi ma'noda? Mana masalan, men eski gvardiya, ya'ni sizlar Oltalik Ahmedov yoki Aziz aka Haydarov, Vitaliy Denisov, Baxtiyor Ashurmatov juda ko'plab eski futbolchilarimiz bilan suhbat qilganman, intervyular joylangan va ularni dunyoqarashi, fikrlashi, futbolga munosabati bilan va mana Osiyo Kubogi oldidan 10 ta terma jamoamiz a'zosi bilan intervyu qildik, hammasi chiqdi. Tomosha qilishingiz mumkin va ularni solishtirib ko'ryapman suhbatdosh sifatida. Va biroz futbolda qadriyatlar o'zgargandek bizda. Ya'ni hozir hype, image, samapiar bu narsalar biroz tepaga ko'tarilgandek tuyulmayaptimi sizga ham hozirgi zamonda? Hozir zamon shuni talab qilyapti-da. O'shaning uchun ham bo'lsa kerak deb o'ylayman. Endi oldin internet bo'lmagan, oldin o'sha futbolchilar endi hozir haqiqatdan ham o'zi boshqacha yondashyapti, o'ziga qarayapti. O'sha PR anaqasida PR qilyapti qattadir. Endi bu narsa ijtimoiy tarmoqlarda juda faol. Ijtimoiy tarmoqlarda faol, lekin insonni baribir o'zining shaxsiy hayoti, shaxsiy fikrlari bor. O'sha shaxsiy yondashuvi bor, o'zining yo'li bor. Bu narsani men aytmasam ham hamma futbolchilar o'zi yaxshi biladi. Chunki inson nimani to'g'ri deb bilsa, o'shani qiladi. Demak, shu narsalarni to'g'ri deb bilayotgan bo'lsa, shuning uchun oldingi futbolchilarga qaraganda hozirgi futbolchilar o'sha qadriyat borasida o'zgarish bordir. Plus maoshlar masalasida ham so'nggi yillarda futbolchilarning maoshlari ham sezilarli ko'tarildi. Masalan, siz Superligada taxminan bilasiz, bir necha yil avval o'ynagansiz, u paytdagi raqamlar va hozirgi o'rta miyona klubda olayotgan futbolchining raqamlari bilan solishtirsangiz, o'zimdan o'zbek futbolida pulni ko'payotgani o'zi aslida boshqacha reaksiya berish kerak emasmi? Aslida bizni yana ham rivojlantirish kerak emasmi? Lekin bunday qarayapmiz. Birgina Superliga misolida bitta yaxshi hujumchi yo'q hech qaysi jamoada. Mahalliy birorta top futbol, ya'ni futbolchi emas, top hujumchi yo'q. E'tibor qarang, birorta jamoada yo'q. O'zi asrida aksincha bo'lishi kerak emasmidi? Gapingizga 100% qo'shilaman. Haqiqatan ham bu narsa nimani anglatadi bilasizmi? Klublarda o'sha futbolni tushunadigan insonlar ishlamasligi. Futbolni tushunadigan insonlar ishlamasligi. Qolaversa, hozir shu narsa juda ham rivojlandiki, o'sha chetdan futbolchi olib kelib, murabbiylar birga ishlashi. 50-50. Ha, bu narsalar juda ham rivojlandi. Endi qolaversa, ular o'sha yillik smetasini taqdim qilganda u joyda hammasi yozib qo'ygan bolalar futboliga, ayollar futboli, futzal, U19, U21 hammasini yozib qo'ygan. Lekin hozir sanab o'tganlarimdan hammasi har doim yil oxirida qarz bo'ladi. E'tiroz qarz bilan chiqadi. Asosiy e'tibor katta komandaga, o'sha asosiy komandaga bo'lgan. Bu juda ham noto'g'ri deb bilaman. Hozir hujumchilar chiqmasligini ham eng katta sababi shu. Bizda ko'p murabbiylar tayyor o'yinchiga o'tib olgan. Tayyor o'yinchi bo'lsa, uni kelib o'ynatadi, o'zi kashf qilishni xohlamaydi yoki qo'rqadi. Natija birinchi o'rin, uni oldiga qanaqadir maqsad qo'yilgan. U maqsadda yosh yaxshi hujumchilar qop ketyapti. Zahiriddin Tojiyev, Aleksandr Genrix, Zafar Xolmizodov yoki Mirhodir Shoyev, mana Anvar Soliyev, bu bir davr bo'lib qoldi-da. So'nggi yillarda agar Eldor Shomurodovni hisobga olmasa, Eldorku u o'zi aslida winger edi, u keyin markaziy hujumga ko'chdi. O'zi aslida qanot yana himoya sifatida boshlagan. So'nggi 5 yil ichida biz birorta yaxshi terma jamoa darajasidagi forwardni kashf qila olmadik. Va bu qaysidir ma'noda vaholanki o'zi aslida aksincha bo'lishi kerak. Men ham shu biroz ozgina bo'lsa ham shu futbol o'ynaganim uchun tushunaman. Bizning davrimizda juda ham kam maoshga ham futbolchilar yonib kuyib 3 mahal kelib mashq qiladigan bor edi katta jamoadagi bolalar. O'sha paytda $300 yo $400 olardi. Hozir menimcha $400-500 bilan hazirlashadi bir-biri bilan futbolchilar. U 6000, 7000, 10000 dan bu juda ham katta pul. Va bu pullarni olgandan keyin qaytanga mahalliy futbolchilar ko'proq harakat qilishi kerak emasmi o'zi aslida?
Ya'ni bu yerda progress ketyapti, natijada regress ketyapti. Endi shu mavzu bo'yicha bir kuni bitta o'sha hamkasb bilan rosa o'tirdik, tahlil qildik. Nima uchun oldin o'sha siz aytgandek o'sha Anvar Soliyev, Aleksandr Geynrix, misol Farg'onada Anvar Berdiyev, Shuhrat Mirxoldirshayev juda ko'plab chiqqan-ku. Bir davr ro'zida, chunki o'sha paytda e'tibor bergan bo'lsangiz, juda ko'p klublar ikkitadan napadachi bilan o'ynagan. Juda ko'p klub. 4-4-2 sxemasida. 4-4-2 sxemasida o'ynagan. Doimiy ravishda kraydan berganda ikkita jarima maydonchasi ichida odam bo'lishi kerak. O'sha ikkita hujumchi bo'lgan. Doim ularda moment bo'lgan, harakat qilgan, gol urgan, shunaqa bo'lib, juda har bitta komanda ikkitadan napadachi 90 minut o'ynaganda. Hozir e'tibor bersangiz, juda ko'p komandalar 4-3-3 sxemasiga o'tib olgan. Bitta nominal hujumchi. Endi tasavvur qiling, bitta nominal hujumchiga 3 ta zashnik. Hech narsa qila olmaydi, daje o'sha yoshlarimizda ham hammasida. Mana shunaqa tahlilga keldim, men o'shaning uchun ham hujumchilar kamayib ketyapti, o'shaning uchun ham momentlar kam bo'lyapti, o'shaning uchun ham hali gol kam urilyapti. Endi baribir siz o'yin davomida bitta hujumchiga imkoniyat beryapsiz, ikkita hujumchiga imkoniyat beryapsiz. Ikkita hujumchining imkoniyati yuqori bo'ladi gol urish uchun baribir. Lekin haqiqatan ham hozirgi paytda hujumchilarning o'zi, misol shu bolalar futbolda ko'rasizmi? O'sha gavdali, taranli hujumchilarning o'zi juda kam bo'lib ketgan. Tug'ma hujumchilar bo'ladi o'zi bolalar futbolida. O'shnaqalar juda ham kam. Endi ba'zi misol o'sha yoshlar terma jamoalarda, o'smirlar terma jamoasi ko'rasiz, uni professional futbolga o'tishida yo'q bo'lib qolishi achinarli holat. Odil Junior proyektiga ham, ya'ni bu sizga loyihangiz bir necha yil bo'ldi va yaqinda bir rus nashriga bergan intervyuingizni o'qib qoldim. Hazil bilan ancha dard etilgan ekan, ota-onalarga nima desak ham xo'p deb keyin boshqasini qilishadi va muammolarga duch kelyapsiz hozir ham. Nima deb bo'lasiz, O'zbekiston futboli shaxsiy akademiya ochishga tayyormi, tayyor emasmi hozir? Bizning ota-onalarimiz, bizning murabbiylarimiz, boshqa jamoalar, hakamlik, mana shuni hammasini hisobga olib ayting, O'zbekiston biror bir katta biznesmenni kelib, yonidan pul to'lab akademiya ochishga tayyormi, tayyor emasmi? Tayyor emas, chunki tayyor bo'lishi uchun, tayyor bo'lish uchun ayniqsa yosh bolalarni ota-onasini o'zgartirish kerak. Chunki hozir O'zbekiston futbolida juda ko'p ota-onalarning aralashuvi bu bolalarni futbolchi bo'lmasligiga ko'proq imkoniyat yaratib beryapti. Mana yaqinda shunaqa holat bo'ldi. Biz misol 4 yil, 5 yil tarbiyalagan bola endi hali birinchi ligalarda o'ynatganmiz, hamdaqamdaq qildi. Endi shunaqa bo'ldi. Birinchi meva bo'lishi kerak bo'lgan bola. Birinchi endi u bolaga imkoniyatni berdik, harakat qilyapmiz, hamdaq komandalar o'ynasin deb o'sha birinchi ligalarga. Murabbiy almashinuv bo'ldi. Endi murabbiy, boshqa murabbiy qo'ydik, u murabbiy olib, boshqa murabbiy qo'yganimizda otasi shunday oldi, qaytib haligi bola kelmadi. Bilasizmi, haligi bu narsa, u bola ketib futbolchi bo'lishi bu boshqa mavzu. Ikkinchisi, misol shuncha mehnat qilasiz, bo'ldi, men bolamni olib ketaman, rahmat deb qo'ysa bo'ladi-ku, bir og'iz. Rahmat, shuncha mehnat qildi. Biz u bolani kiyintirganmiz, yedirganmiz, ichirganmiz, futbol o'ynashga imkoniyat berganmiz. Shunda olib ketdi. O'shaning uchun ham aytayapman, ota-onalarning aralashuvi bu juda katta salbiy holat bo'lib qolgan hozir futbolda. Nafaqat men shikoyalandim, hammasi. O'yinlarga borib ko'rsangiz, o'tirsangiz, trener kim? Hali pastda o'tirgan odammi yoki tribunada o'tirgan odammi degan savol berasiz-da. Chunki har bitta ota-ona har bitta vaziyat uchun reaksiya bildiradi. Endi ikkinchi raqib jamoani bitiruvchi sal turtib qo'ysa, so'kinish, unaqa bunaqa. Bu o'zini farzandini futbolchi bo'lmasligi uchun imkoniyat yaratib beradi. Chunki u bolani misol mani o'g'limni poylada sal turtib yubordi, men chiqib so'kib yotdim. O'zi mani o'g'limda
ishonch bo'ladi ki, aman tepa olmaydi, oz tepsa ham anaqa bo'ladi deydi. O'zi turtmasangiz ham yiqilib olaveradi. Asgina futbolda pishish kerak. Futbol bu haligi balerina emas, balet emas. Futbolda stik bo'lish kerak, qattadir travma olish kerak. Shunaqa pishadiki odam. Agar bu narsani xohlamasa, menimcha futboldan boshqa sport turiga bergan ma'qul deb bilaman. Xuddi shu so'zlarni Mirjalol aka Qosimov ham bundan 2 yil avval aytgan edi. Shu joyini qo'yib ketamiz, Mirjalol akaning so'zlarini. Xo'p, mana akademiya ochdingiz. Bir necha yillardan beri faoliyat olib boryapti. U14, U16 chempionatlarda O'zbekiston chempionatida biz translyatsiya qilgan musobaqalarda bittasida g'alaba qozondi, bittasida finalga qadar chiqib bordi jamoa. Start Odil Juniorda juda yaxshi bo'lgandi va nima uchundir hozir biroz sekinlashgandek taassurot qoldiryapti. Yo'q, biz hali ham har bitta turnirda doimiy ravishda. Yo'q, natija jihatdan emas. O'zuman, sizni e'tiboringiz biroz kamaygani rostmi Odil Juniorga? Yo'q, e'tiborim kamaymagan, lekin qaysidir paytda bir soviysiz, chunki bilasizmi, hamma narsani yonimdan qilaman, ba'zi o'ylab ko'raman, shu menga kerakmi o'zi deyman-da. Lekin futbolga bu yaxshi ko'rganim uchun haligi talantli imkoniyati yo'q bolalar, menda asosan viloyatli bolalar-da, o'sha talantli imkoniyati yo'q. Ularga o'sha imkoniyat yaratib berganmiz. Shunaqa bolalar o'shaning uchun ham ba'zi sovib qolaman, lekin futbol baribir aytdim-ku, qon-qonimizdan kirgan. Yana o'zimga zaryad olaman, bolalarni futbol o'ynashini ko'rib, yo'q, oxirigacha borishimiz kerak degan hali maqsad qo'yamiz. Odil Juniorga bugungi kunga qadar sarflagan kapitalingiz 3 million dollardan ko'pmi, kammi? Kam. 2 milliondan. Yo'q, undan kam. O'sha shu paytgacha menimcha 1 million dollarga yaqin pul sarfladik. Buni o'rniga nima oldingiz? Buni o'rniga har bitta terma jamoada 5tadan 6tadan o'sha nomzod futbolchilar bor. Shuni olganman xolos. Reja bo'yicha bu paytga kelib, moddiy tomondan bu proyekt o'zini oqlagan bo'lish kerak edi, agar 5ta 6tadan futbolchi bo'ladigan bo'lsa. Endi proyekt moddiy taraflama avval boshidan hisoblanmagandi bu narsa. Yo'q, proyekt misol uchun moddiy taraflama hisoblash bo'lmagan. Endi proyekt endi shunaqa bo'lgan, aytayapman-ku, o'zimdan kelib chiqib, O'zbek futboldan topdim shu narsani, futbolga ham beray degan maqsadda shu proyekt qilganman. O'ylaymanki, bu proyekt o'zbek futboliga hali katta yordam beradi. Odil Junior borasidagi kelajakda o'ylab qo'ygan rejalaringiz bormi? Bo'lsa, o'rtoqlashsiz. Rejalarni o'ylab qo'ymaganmiz, endi nimadir qilish kerakligini, lekin shu bosqich bolalarning holatidan kelib chiqib, rejalar paydo bo'lar ekan. Nima deb o'ylaysiz? Bu endi bu proyekt qachondir sizga moddiy tomondan naf keltirishi, o'zini barcha xarajatlarini oqlab yuborishi mumkin deb o'ylaysizmi? Yo bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa ham baribir o'zbek futboli uchun degan ma'noda ishlayaptimi? Qaysi relsda ketyapti hozir bu proyekt? Hozir men bu proyektdan mamash pullarimni chiqarib olishim kerak degan hech qanaqa o'y xayolim yo'q. Maqsadam yo'q. Shunaqa holat bo'ladi. Yaxshi futbolchiga hamma narsani qilib berasiz, lekin ertaga u boshqasi bilan ketib qolish holatlari ham juda ham ko'pdi. Juda ham. O'tgan yilda o'zi ikkita eng katta futbolchilarni yo'qotdinglar. Endi ularni misol ba'zi futbolchilar bor, juda odamgarchiligi yaxshi. U har xil ota-onani, har xil futbolchini ko'rasiz. Endi haligacha misol uchun doimiy ravishda hol-ahvol so'rab, bayramlarda tabriklab manda qilib turadi. Endi ba'zi futbolchilar bor, hali indamasdan sumkasini olib yo'qib qoladigan futbolchilar bor. O'shaning uchun men bu proyektdan mana shuncha va pul ishlayman degan hech qanaqa maqsadim, niyatim yo'q. Agar oldinda turgan 5 yilga yana 1 million dollar sarflash kerak bo'lsa, tayyormisiz yana shuncha sarflashga? Tayyor emasman, chunki o'sha futbol o'ynab yurgan mahallalarim men yaxshi pul topganman. Unda bilinmagan. Endi hozir 1 million dollar tikishga tayyor emasman. Futbolchilik davrida kapital orttirgan kapitalingiz bugungi kunga kelib necha foizini ushlab qola oldingiz?
Ya'ni futbolchilik davrida doimiy maoshlar, o'sha premiya pullari, sovrinlar yutgandagi pullar, mashhurlik o'sha pik davrida juda ko'p futbolchilar va ayrimlari 10% ham ishlab qolmagan, yana kimdir 100% to'liq ishlab qolgan. Yaqinda mana do'stingiz Farhod aka Tojiyev bilan suhbatlashgandik, o'shanda bir gap aytdilar, agar onam bo'lmaganda hamma pulimni yo'q qilib yubordim men. O'sha payt onam esqichib joyda pulimni ushab qolgan, bo'lmasam agar o'zimni o'sha aqlim bo'lganda yo'q qilib yuborgan bo'lardim degandi. Siz kapitalizmni necha foizni ushlab qola oldingiz futbolchilik davringizdagi? Menimcha 50% bo'lsa kerak. Qolgan 50% qayerga ishlatdingiz? Qolgan 50% endi Namanganda aka-ukalarimga biznes qilib berganman. Har xil yo'nalishimiz bo'lgan, kimdirga yordam, mana shu yo'nalishlarga sarflaganman, lekin baribir u paytda na biznes tushunganmiz, na o'sha hali oldin katta pulni ko'rganmiz. Qilgan ba'zi bizneslarimiz bo'lgan, hozir nolga teng bo'lib qolgandi. Nolga teng bo'lib qolgan, chunki biznesga siz hali aka-ukalaringizni, yaqinlaringizni aralashtirdingiz, yaxshi biznes bo'lmaydi. Biznes, hali nomi bilan biznes, bunda hamma narsa hisob-kitobli bo'lishi kerak. O'shanda siz qanaqadir o'sha kapitalizmdan yana foyda ko'ra olasiz. Qachonki yaqinlaringizni aralashtirsangiz, bu bankrot degan. Bundan xabarim bor, bir nechta o'xshamagan rejalar, bir nechta qilinmoqchi bo'lgan, lekin qilinmay ketilgan, sizga pand bergan sheriklar va mana shularni hammasi bir bo'lib sizni yaxshi biznesmenga aylantirdimi yoki pulni ko'chmas mulkda ushlash to'g'ri ekan deb hisoblaydigan odamgami? Mani misol uchun eng yaqin og'aynim bor. Eng yaqin og'aynim bor. Haligi doimiy ravishda u qilish kerak, bu qilish kerak deb mani majburlab qildirardi. Majburlab endi ba'zi shunaqa holat bo'lardi, o'zim uchun ham mashina poshna olaydisam kirardi moshinaga shunga bitta narsa olib turaylik derdi. O'sha og'aynim tufayli, o'sha o'rtog'im tufayli qanaqadir bizneslarni yo'lga qo'yib olganman. Xo'p, Odil Ahmedovning futbolchilik davridagi umumiy ishlab topgan kapitali 10 million dollardan ko'pmidi, kammidi? Ko'p edi. 20 milliondancha. Shu atrofida. Nima deb o'ylaysiz, hozir mana ayni damda shu hozirgi dunyo qarashingiz va hozirgi tajribangiz bo'lganda bu summa bugunga kelganda qancha bo'lgan bo'lardi? Ya'ni o'sha paytda shu tajribangiz bo'lganda. O'sha paytda shu tajribam bo'lganda bundan ko'p bo'lish aniq edi. Chunki inson hamma narsaga erishish uchun qattiqdir qoqilish kerak ekan. O'sha qoqilgan mahal aql bilan turishni bilsa, davom ettirib ketar ekan. Qoqilgan mahal agar yiqilib yotaversa, o'sha uni biznesi ham, boshqa narsasi ham tugagan ekan. Odil Ahmedovning hayotidagi eng muhim 3 qoidasi. Intizom. Qanday insonlardan uzoqroq bo'lish kerak deb hisoblaysiz? 200-lamachi va haligi mansabingiz yo'lida sizga yaqinlashgan insonlardan. Futbolchi bo'lish uchun kechishingizga to'g'ri kelgan 3 narsa nima? Futbolchi bo'lish uchun 3 narsadan birinchida o'sha oilamdan uzoqdaligim, o'rtoqlardan, menimcha keyin o'qishdan. O'g'illaringiz futbolchi bo'lmoqchi bo'lsa, ularga nima maslahat bergan bo'lardingiz? O'sha futbolchiga nima kerak bo'lsa, o'sha maslahatlarni bergan bo'lardim. Masalan, uchun futbolchiga eng asosiysi intizom, rejim, harakat, o'z ustida ishlash. Bundan 10 yil avvalgi Odil Ahmedovni ko'rib qolganingizda unga nima maslahat bergan bo'lardingiz? 2 daqiqa suhbatlashish imkoni bo'lsa. 10 yil oldin ko'rganimdami? Uyga qayt, otang bilan yasha derdim. U bu gapga amal qilarmidi? Amal qilardi. Zamonaviy futbolda murabbiyning o'rni maydondagi futbolchinikidan kattaroqmi yoki kichik? Katta. Bu avval ham shunaqa bo'lganmi yoki hozirga kelib shunaqa bo'ldimi? Har doim shunaqa bo'lgan. Futbolni haligi arxitektori bu murabbiy bo'ladi. Murabbiy qanaqa chizib bersa, xuddi uyni qanaqa bitkazadi arxitektor chizib bergandan keyin. Xuddi shunaqa o'shaning uchun murabbiyi ishi futbolchilikdan katta. O'zbekiston terma jamoasini boshqargan 3 eng zo'r murabbiy kim? Sizni top 3ligingiz, 3-chi o'rin, 2-chi o'rin va 1-chi o'rinni aytishingiz kerak. Sizni shkalangiz bo'yicha. Vadim Abramov, Samvel Babayan, Mirjalol Qosimov. Qaysi biri 1-chi o'rin bo'ldi shunda?
uchalasi ham. Mayli, sizga bitta sinov qilamiz. Jahon chempionatiga chiqa olmaslik taqdirni bizga qilgan hazilimi yoki futbolimizdagi ayrim qilayotgan xatolarimiz uchun to'langan badalmi? Qilgan xatolarimiz uchun to'langan badal. Hozir shu xatolarni necha foizini hariyam qilyapmiz? Endi bu narsani tugatish juda ham qiyin, baribir hali ham bor, hali ham bor. Lekin imkon qadar sekin-sekin to'g'rilaymiz. Sizni xafa qilish xursand qilishdan osonroqmi? Xafa qilish qiyinroq, xursand qilish osonroq. Bugungi terma jamoada bor, lekin siz o'ynagan terma jamoada yo'q bo'lgan narsa nima? Menimcha Abbos Fayzullayev. U bo'lganda jahon chempionatiga chiqa olgan bo'larmidik? Endi bunaqaligi Ostri o'ziga oladigan futbolchilar menimcha men o'ynagan terma jamoada bo'lmagan. Endi savolning aksi. Siz o'ynagan terma jamoangizda bo'lgan, lekin hozirgi terma jamoada yo'q narsa. Aleksandr Geynrix. Ya'ni? Ya'ni hozirgi terma jamoaga misol uchun Shomurodovga naparni shunaqa bitta kreativ hujumchi kerak edi. Barcha zamonlardagi eng kuchli o'zbek futbolchisi kim? Mirjalol Qosimov. Barcha zamonlardagi eng kuchli o'zbek futbol murabbiyi kim? Kim bo'lishi mumkin? Variantlar bormi? Hech kim xafa qilgim kelmayapti, siz ham bo'ladi. Hech kim xafa qilmay qo'ya qolaylik. Lekin savolga javob berish kerak. Viktor Jalilov. Hozirgi avlod vakillarida o'zingizdan o'tib ketishiga kuchi yetadigan potensialga ega futbolchini ko'ryapsizmi? Abbos Fayzullayev. So'nggisi kuch nimada deb o'ylaysiz? Kuch aqlda. Izohlang. Chunki siz aqlingizni ishlatmasangiz, kuchingiz behuda sarflayverasiz. Agar aqlingizni ishlatsangiz, maydonda ham o'sha kuchni o'sha aql bilan sarflasangiz, siz hech qachon 90 minutda charchab qolmaysiz. Endi Sport Suite sayti va uni barcha ijtimoiy tarmoqlardagi kuzatuvchilarini iltimosiga ko'ra barcha zamonlardagi eng kuchli O'zbekiston milliy terma jamoasini, ramziy terma jamoasini tuzib berasiz. Darvozabondan to hujumchisiga qadar ketdik. Darvozabon Ignatiy Nesterov, o'ngdan himoyada Islom Inomov, chapdan Ilhom Siyonov, o'rtada Anzor Ismoilov, Baxtiyor Ashurmatov. Yarim himoya. Aziz Haydarov. Timur Kapadze, Sanjar Tursunov. O'ng tomon. Abbos Fayzullayev. Chap tomon. Va ikkita hujumchi qolyapti. Ikkita hujumchi. Aleksandr Geynrix va Eldor Shomurodov. Bu jamoani bosh murabbiyi? Bu jamoani bosh murabbiyi. O'zim futbol tugataman, o'zim bo'lsam bo'lmaydi. Bu murabbiy bo'lmayman dedingiz-ku? Bo'ldi, o'sha Viktor Jalilov. Ya'ni o'zingiz ramziy terma jamoangizda sizga joy topilmadi? Yo'q, men zaxirada qoldim. Rahmat Odil aka, ajoyib suhbat bo'ldi. So'nggi so'z o'rnida kuzatuvchilarimizga fikr va tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Rahmat sizlarga ham, muxlislarimizga sog'lik, salomatlik tilayman. Doim sog' bo'lsin, uylari tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Ayniqsa o'sha musofirda yurgan yurtdoshlarimizga sabr, toqat, oilalar bag'riga sog'-salomat qaytishlarini tilakdoshman. O'zbekiston futboliga doimiy ravishda muxlislik qilinglar. Albatta, sizlarning yordamingizlar bilan O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionatida ishtirok etadi. Rahmat hamdiga. Rahmat.